Gidroelektrostansiyalar butun dunyoda energetikaning muhim tarmoqlaridan biri hisoblanadi. Gidroelektrostansiyalarning bir qancha qulay tomonlari bor albatta. Misol uchun ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasining tan narxi arzon, boshqa elektr stansiyalariga qaraganda ekologik zarari kam. Eng muhim jihati esa GESlarda qayta tiklanuvchi manba bilan ishlaydi. Masalan, an'anaviy elektr stansiyalarining manbasi qachonlardir tugashi mumkin, lekin gidroelektr stansiyalarida sarflanayotgan suv tabiiy ravishda har yili qayta to'planadi. Yana shunisi ham borki, aziz yurtdoshlar, bizning mamlakatimizda gidroelektr stansiyalarini ko'paytirish uchun yetarlicha imkoniyatlar mavjud. Shu bois keyingi yillarda boshqa sohalar qatorida energetikaning bu tarmog'ini rivojlantirishga ham jiddiy e'tibor qaratilyapti. Xususan, davlatimiz rahbarining 2017-yil 2-mayda qabul qilingan 2017-2021 yillarda gidroenergetikani yanada rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi qarori gidroenergetika tarmog'ida mutlaqo yangi davrni boshlab berdi. 2017-2021 yillarda gidroenergetikani yanada rivojlantirish dasturiga asosan e'tibor qiling, 3.4 milliard dollar qiymatidagi 65 ta loyihani amalga oshirishga kirishilgani, Surxondaryo, Sirdaryo, Toshkent viloyatlari hamda Toshkent shahrida qator loyihalar amalga oshirilayotgani fikrlarimizning isboti bo'la oladi. Qolaversa, 2021 yilda tarmoqda 173 megavatt quvvatidagi yana 3 ta yangi loyiha ishga tushiriladi va bu yiliga qo'shimcha 674 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkonini beradi degandir. Shu va sohaga oid muhim yana boshqa ma'lumotlar bilan dasturimizning navbatdagi sharhidan tanishib olasiz. Bugun jahondagi jami elektr energiyaning 16% gidroelektr stansiyalarda ishlab chiqarilmoqda. Xalqaro gidroenergetika assotsiatsiyasi hisob-kitoblarga ko'ra, 2020 yilda bu ko'rsatkich rekord darajada o'sib, 4370 teravatt soat elektr energiyasi yetkazib berilgan. Gidroenergetika elektr energiya ishlab chiqarishning eng arzon manbai. Hisob-kitoblarga qaraganda, bu turdagi elektr stansiyalarda ishlab chiqarilgan 1 kilovatt energiyaning tan narxi 0.47 dollar yoki 5 sent atrofida bo'lgan. Ekspertlar xulosalariga ko'ra, mamlakatimizda gidroenergetika resurslarining salohiyati yiliga 27.5 milliard kilovatt soatdan ziyod. Biroq shu kecha kunduzda mavjud salohiyatning 1/3 qismigina ishga solingan xolos. Shunday ekan, yurtimizning turli hududlarida yangi GESlar qurish, mavjudlarni modernizatsiya qilish bugungi kun talabi. Yashirishga hojat yo'q. Gidroenergetikani rivojlantirish, yangi quvvatlarni ishga tushirish, borlarni modernizatsiya qilish uzoq muddat e'tibordan chetda qolgan. Davlatimiz rahbarining 2017-2021 yillarda gidroenergetikani yanada rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi qarori O'zbekiston gidroenergetika tarmog'ida yangi davrni boshlab berdi. 2017-2021 yillarda gidroenergetikani rivojlantirish dasturiga asosan 3.4 milliard dollar qiymatidagi 65 ta loyihani amalga oshirishga kirishiladi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, 34 ta loyiha bilan 1621 megavatt quvvatidagi yangi gidroelektr stansiyalar qurilishiga kirishiladi. Yana 31 ta loyiha modernizatsiya qilish jarayonida. Buning natijasida esa mavjud quvvatlar 1781 megavattga ortadi. Tahlillarga ko'ra, shu kungacha 1100 megavatt quvvatidagi 12 ta loyiha ishga tushirildi. Bugungi kunda 950 megavattlik yana 20 ta loyiha yakuniy bosqichda amalga oshirilmoqda va eng muhimi, qisqa muddatda real natijalarga erishilyapti. So'nggi 25 yilda O'zbekistonda bitta ham katta gaz qurilmagan. Bizning quvvatimiz 17 yil davridagi 1800 megavattdan 3600 megavattgacha chiqdi. Bugungi kunda shundan 18 ta loyihadan ish boshlaganmiz. O'tgan yili biz 6 ta loyiha ishga tushirdik. Shundan 4 tasi modernizatsiya, 2 tasi yangi loyiha. Namangan viloyatida BFK 1, BFK 2, Toshkent viloyati To'yobog'uz gaz, Andijonda Andijon YFK 1 gazini modernizatsiya qilganmiz. Keyin 2020 yilda 6 ta loyihamiz bor qilingan. Buning ustidan 2 ta Zarchov gaz 1, 38 megavattli. Keyin Qamchiq gazi 26,5 megavatt, Toshkent gazida 16,6 megavatt, keyin Toshkent viloyati yana 2 ta gaz bor. Gaz 3 butunlay yangi qurdik. Bu 15 megavattli yangi stansiya. Keyin modernizatsiya qildik gaz 14 da. O'tda ham oldin bitta agregat bo'lgan 15 megavattli, endi hozir 2 ta agregat qo'yilgan. Bu shaxsan 2018 yil 9 月14日
O'zbekiston gidroenergetika sohasini rivojlantirish uchun ajoyib imkoniyatlarga ega va bu borada davlatingiz yaxshi natijalarga erishish uchun harakatlarni boshlab yuborgan. Biz 9-chi GESning modernizatsiyasini 2018 yil sentyabridan 2020 yil martigacha hamkorlikda amalga oshirdik. Qo'shimcha uskunalar Xitoydan keltirildi. Shuningdek, biz yangi ishlab chiqarish quvvatlarini qurish bo'yicha 2 tenderda g'olib chiqdik. Ularning amalga oshirilishi ushbu yo'nalishdagi hamkorlikni kuchaytiradi. Kompaniyamiz gidroelektr stansiyalarini qurish va energetika sanoatiga yangi texnologiyalarni joriy etishga ixtisoslashgan. O'zbekistonda qulay hamkorlik muhitida ishlayotganimizdan mamnunmiz. 1926 yildan 1983 yilgacha umumiy quvvati 1710 megavatga teng bo'lgan 30 ta loyiha ishga tushirilgan. Mustaqillik davrlarida esa 1991 yildan 2013 yilga qadar umumiy quvvati 150 megavatga teng bo'lgan 6 ta loyiha ishga tushirilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, bu sohani rivojlantirishga unga e'tibor ko'p qaratilmaganligi natijasida bu soha rivojlanishi juda bir sekinlashib qolganligi bilinib turibdi. 17 yildan 21 yilga qadar 11 ta loyiha ishga tushirildi. Bu loyihalarning umumiy quvvati 143.5 megavatga teng. Agar bu yangi qurilishlarga qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, umumiy quvvati 89 megavat bo'lgan 4 ta yirik qurilish umumiy quvvati 1.3 megavatga teng bo'lgan 6 ta mikrogaz va 1 ta shamol elektr qurilmasi ishga tushirildi. Bundan tashqari umumiy quvvati 56.24 megavat bo'lgan 6 ta gidroelektr stansiya modernizatsiya qilindi. Buning natijasida 2017 yildan 2021 yilga qadar ishga tushirilgan 11 ta loyihaga asosan mamlakatimizga qo'shimcha 630 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarildi. Bu mavjudlarga qo'shimcha bo'ldi. Biz hozir 2021 yilda ishga tushiriladigan loyihalar tahliliga e'tibor qaratamiz. Ularning biri Chirchiq shahrida Kamolot GES bo'lib, uning quvvati 8.2 megavat. Yana bir loyiha Surxondaryo viloyatida Zarchob 2 GES loyihasi hisoblanadi. Sirdaryo viloyatidagi Farhod GES ham quvvati 127 megavat bo'lgan gidroelektr stansiyalarining biri. Bu loyihalar evaziga 173 megavat quvvat foydalanishga topshiriladi. 674 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. 207 million metr kub tabiiy gaz hisob qilishga erishiladi. Surxondaryoning Olis Sariosiyo tumanidagi To'palang daryosi bo'yidamiz. Bu yerda shu paytgacha To'palang gidroelektr stansiyasi faoliyat yuritib kelayotgan edi va mana shu daryodan bor yo'g'i 30 megavat quvvatidagi elektr energiya olinardi xolos. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bu borada yangi loyihalarga start berildi. Ya'ni Zarchob 1, Zarchob 2, Zarchob 3 kichik gidroelektr stansiyalar qurilishi boshlandi. Qisqa fursatda loyihaning dastlabki bosqichi muvaffaqiyatli uddalandi. Ya'ni joriy yilning aprel oyida Zarchob 1 kichik gidroelektr stansiyasi ishga tushirildi. Va mana shu daryodan To'palang GES quvvatiga qo'shimcha yana 37 megavat quvvatidagi elektr energiyasi xalqimizga yetkazib berilmoqda. E'tibor qiling, agar loyihaning keyingi bosqichlari ham amalga oshiriladigan bo'lsa, mana shu daryodan respublikamizning 8 ta tumani aholisini elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini uzluksiz quvvat bilan ta'minlash imkoni demakdir. To'palang daryosida To'palang GESidan keyin Zarchob 1 GES loyihalari qilinib, quruvchilarimiz tomonidan joriy yil aprel oyida ishga tushirildi. Bugungi kunda Zarchob kichik GES 37 megavat elektr energiya ishlab chiqaryapti. Bu degani 8 mingta xonadonni elektr energiya bilan ta'minlayapmiz. Ayniqsa Surxondaryo viloyatining janubiy tumanlarida elektr energiya tanqisligi sezilgan edi. Biz o'zimiz shu tanqislikni ozgina bo'lsa ham qoplaganimizdan xursandmiz. Zarchob GESda qurilish, montaj jarayonlari, ishga tushirish jarayonlari pandemiya davrida to'g'ri keldi. Biz Xitoy Xalq Respublikasi mutaxassislari bilan to'g'ridan-to'g'ri onlayn gaplashib va joyida ko'rsatib, ishchilarga o'rgatdik va qurilish montaj ishlari olib borildi. Hamma texnologik jarayonlar avtomatlashtirilgan, boshqaruv yagona tizimga ulangan, operator o'tirgan joyida 3,5 km masofadagi zatvorni ochish, yopish, uni qanaqa suv o'tyapti, unda tunnellarimiz bor, tunnellarimizdagi jarayonlarni bemalol kuzatib, o'z nazoratiga olgan. To'palang daryosi nafaqat Sariosiyo tumaniga, oblastimizgacha foydasi tegib boryapti. Bular hammasi hurmatli prezidentimiz tashabbuslaridan kelib chiqyapti.
oldin biz svetga muhtoj edik. Svet degan narsaga intek bo'lib turardik. Svet bo'lmas. Hozir kecha kunduz bizga farg'on svet. Bu gaslarni ko'rib bizlar quvnaymiz. Tashabbuslar ko'rib kun sayin odam ko'ngli yayraydi. Men ham o'zgarishlarni bu taraqqiyotni ko'rib hayron qolyapman. To'palang daryosi oqimi bo'ylab barpo etilayotgan Zarchob 2 gidroelektr stansiyasi 38 megavatt quvvatga ega va bu 1 yilda 101 million kilovatt soat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqarish imkonini beradi. Bu Janubiy viloyat Surxon vohasining elektr energiyaga bo'lgan talabining muayyan qismi ekologik toza energiya hisobidan ta'minlanadi degani. Zarchob GESlar kaskadi To'palang daryosining 12 kilometr masofasini qamrab olgan. Loyihaning o'zi ham ana shu daryodek davomli, keng qamrovli, toki nihoyasi natijadorlikkacha yetib borsin deya amalga oshirilyapti. Siz ko'rib turgan mana bu maydon loyihaning keyingi bosqichi. Zarchob 2 gidroelektr stansiyasi barpo etilayotgan hudud, qudratli texnikalar, quruvchilar, mutaxassislar, bularning bari loyihani tezroq amalga oshirish va xalqimizga yana 38 megavatt quvvatidagi elektr energiyani yetkazib berish uchun mehnat qilishyapti. Zarchob 2 GESi, Zarchob 1 GESini davom hisoblanadi. O'sha To'palang daryosini, Jo'shqin daryon suvlarini 2-chi marta, 3-chi marta foydalanishimizga olib keladi. Bu orqali xalqimizga, tadbirkorlarga yorug'lik tarqatish niyatida mana quruvchilarimiz, montajchilarimiz, loyihachilarimiz kun-tun ishlab, Zarchob GESini sentyabr oylarida ishga tushirishga rejalashtiryapmiz. Hozir avjiga chiqqan elektromontaj va mexanomontaj ishlari, undan keyin oxirgi nalatka ishlari qoladi. Nalatka ishlaridan keyin foydalanishga topshirish jarayoni boshlanadi. Zarchob 3-chi GESimizni ham hozir Gidroprojekt loyiha tashkiloti loyihalashtiryapti. U To'palangni suvini 4-chi marta elektr olish imkoniyatini beradi. Bu albatta biz uchun quvonarli, chunki 1 litr suv toki aholiga yetib borguncha 4 marta elektr energiya ishlab chiqarishning imkoniyati tug'iladi. Gidroelektr stansiyalardan olingan elektr energiya eng arzon elektr energiya va ekologik jihatdan toza elektr energiya hisoblanadi. Uzoq yillar davomida aholi va sanoat korxonalarini yashil energiya bilan ta'minlashga hissa qo'shib kelgan Farhod gidroelektr stansiyasi belgilangan quvvatda ishlay olmadi. Hozirgi kunda mazkur yirik elektr stansiyasining ishlab chiqarish samaradorligini oshirish maqsadida loyiha qiymati 72.4 million dollarga teng modernizatsiya ishlari olib borilyapti. Loyihaga ko'ra, har birining quvvati 63.5 megavattga teng 4 ta zamonaviy agregat o'rnatilib, umumiy ishlab chiqarish hajmi 127 megavatt yoki 531 million kilovatt soatga yetkaziladi. Boshqacha aytganda, modernizatsiya ishlaridan so'ng gidroinshoot faoliyatida yangi davr boshlanadi. Farhod GES unitar korxonasi 45-yinchi yillar birinchi oborudovaniyasi pusga qo'yilgan. Texnik holati eskirgan sababi prezidentimiz qarori bo'yicha bizga loyiha davrasida modernizatsiya ishlari olib bormoqda. Shu hisobiga bizda 4 ta generatorimiz almashyapti. Ikkitasi 100% almashadi. LMZ eski 1-2 generator, 3-chi, 4-chi generatorni 80% almashadi. 1-chi generatorimizni biz уже пуск qildik. Hozir mana ko'rib turibsiz, 26 megavatt olib borilyapti hozir. 1-chi generatorimiz suvimizga qarab hozirgi kunda ekonomichniy buni. Avvallari 26 megavattga biz 100 kub suv ishlatsak, hozirlari biz 26 megavattga 80 kub suv ishlatyapmiz. Suv tejamkorligi shundan iborat. Bizda hozir 1-chi generatorimiz 2 oy bo'ldi ishlatyapmiz. Hech qanday kamchiligi yo'q. Sentyabrda oxiridagi 2-chi generatorni ham qo'shiladi. 3-chi generatorni setga qo'shamiz, uni ham topshirishadi bizga. Xudosi 3-chi generatorda ishlatsak, avvallari 4 ta generatorda ishlatgan bo'lsa agar 126 megavatt. Bas mo'shnisi bor edi. Uskuna eskirgan sifatda 104 megavattga tushib ketuvdi. Yilma-yil. Endi mana 4 ta generatorda biz yo'qsak, ishga qo'ysak 127 megavatt soatiga biz ishlab chiqarishga kuchga ega bo'lamiz. 2021 yilda ishga tushadigan yana bir quvvat Chirchiq shahridagi Kamolot gidroelektr stansiyasi. Yiliga o'rtacha 42 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkonini beruvchi ushbu gidroinshootning loyiha qiymati 22.6 million dollar. Chirchiq bosh suv traktida gidroelektr stansiyalarining soni 19 ta bo'lib, bu qo'shilsa hammasi bo'lib 20 ta GES bo'ladi. Kamolot GES qurilishining asosiy maqsadi mana shu oldimizda turgan kanaldan yoz davrida, vegetatsiya davrida bu yerdan 180 kubgacha suv salt daryoga ketardi. Endilikda bizlar bu
suvni agregatlar orqali o'tkazib, undan elektr energiya ishlab chiqaramiz. Hozirgi kunda 4 ta agregat bu yerga turbinalar joylashtirgan bo'lib, Andritis Gidro kompaniyasidan mutaxassislar kelib, birgalikda bizlar bilan oxiriga yetkazyapmiz. Umumiy quvvati 4 ta agregatning 8.6 megavat quvvatga ega. Asosiy uskunalar hozirgi kunda joylashtirib bo'lgan, sozlash ishlari olib borilmoqda. Toshkent viloyatida yirik GESlar qurish loyihalari amalga oshirilmoqda. Ularning eng yirigi Pskom GESi bo'lib, umumiy quvvati 400 megavatt. Yana bir loyiha Quyi Chotqol GESi, uning umumiy quvvati 76 megavatt. Loyiha ishlari boshlangan yana bir katta GES Mullalak bo'lib, uning quvvati 140 megavattga teng. Pskom, Mullalaq va Quyi Chotqol gidroelektr stansiyalarining umumiy quvvati 616 megavatt. Misol uchun, gigant loyiha hisoblangan Pskom gidroelektr stansiyasi ishga tushgach, bir yilda 946 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi va 250 million kub metr tabiiy gaz tejaladi. Yangi avlod texnologiyalarga asoslangan bu inshootning quvvati 400 megavattga teng. Bu esa ekologik toza va arzon elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmini sezilarli darajada oshiradi. Bu gidroelektr stansiya bitib foydalanishga topshirilganda 404 megavatni tashkil qiladi. Yillik ishlab chiqarishi 900 million kilovat soat elektr energiya. Bu elektr stansiya ishga tushgandan keyin respublikamiz iqtisodiyotida 330 million kubometr gazni tejashga imkon yaratadi. Bu yerda hozir masshtabli qurilish ishlari olib borilmoqda. Mana ko'rib turganingizdek suv tashlama u GES binosini joyi. Bu o'sha Pskom daryosi. Kelajakda bu Pskom daryosida yuqori Pskom Qorong'i To'qay gidroelektr stansiyalarini qurish rejalashtirilgan. Bunga qo'shimcha ikkita yana quriladi. Ikkita yangi gidroelektr stansiyasi barpo etiladi. Bu gidroelektr stansiyamiz ishga tushgandan keyin kattaligi jihatdan respublikamizdagi ikkinchi eng yirik loyiha hisoblanadi bu 404 megavatlik gidroelektr stansiyasi. Infrastrukturani rivojlantirish bo'yicha qurilishlar ham olib borilmoqda. Kichik shaharcha barpo etiladi bu yerda. Hozir biz turgan joy suv o'tkazgich quvuri hisoblanadi. Bu quvurning uzunligi 1300 metr bo'lib, uning diametri 6,5 metr. Uning suv sig'ish hajmi 500 kub, uning qalinligi 20 mm tashkil etadi. Bu quvurning asosiy vazifasi GESdan keladigan ortiqcha suvni shu quvurlar orqali chiqarib boriladi. Hozirgi kunga qadar bajarilgan ishlar yer ishlari, armatura ishlari, beton ishlari va oxiriga shu metallarni montaj qilib, bir-biriga payvandlab tayyor holga keltirildi. Ushbu loyihamizga asosan biz o'zimizning respublikamizdan tashqari yana Rossiya bilan hamkorlikda, Rossiyaning Energosila kompaniyasi bilan hamkorlikda, ularning tajribali mutaxassislari bilan birgalikda ish olib boryapmiz. Tahlillarga e'tibor bering. O'zbekiston gidroenergetika tarmog'ida ishlab chiqarish quvvatlari 2016-yilda 1793 megavatt bo'lgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2020-yilda 2003 megavattni tashkil etgan. 2021-yilda esa 2051 megavatt ko'rsatkichga erishildi. 2023-yilda bu raqamlar 2306 megavattga yetish reja qilingan bo'lsa, 2026-yilda 29949 megavatt elektr energiya ishlab chiqarishga erishiladi. Bugun Chotqol daryosining quyi qismida quvvati 76 megavatt bo'lgan Quyi Chotqol gidroinshooti qurilayotgan hududda ham ish qizg'in. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu loyiha ishga tushgach 282 million kilovatt soatga teng elektr energiya yetkazib beriladi. Oxirgi 4 yil ichida hozir gidroenergiya qurilishiga ko'p e'tibor berildi. Bundan oldin gidroenergiya qurilish uchun hatto modernizatsiya qilishga ham e'tibor qaratilmagan edi. Davlatimiz rahbarining tashabbusidan keyin boshqa sohalar qatori gidroenergiya sohasiga ham juda katta e'tibor berildi. Juda katta ko'lamli ishlar bajarildi. Shu qatori mana hozir biz bo'lib turgan Quyi Chotqol GES qurilish obyekti 20-yil boshlangan bo'lsa, hozirgi davrda 438 metr bo'lgan suv o'tkazish tunneli qurib, kovlab bitirilib, hozir ko'rib turganingizdek temir qoplamalar qoplanyapti. Bu temir qoplamalarni loyihamiz quvvati 76 megavatt, 282 kilovatt soatiga elektr energiya, toza elektr energiya ishlab chiqarishga beriladi bu 4 ta agregatdan iborat. Har bittasi 19 megavattdan. İşte eng kulminatsion nuqtasida turibmiz. Bu ko'rib turgan tunnelimizdan Chotqol daryosini o'zani mana shu hozir qurib turilgan turbalarni ichiga tashaladi. Bu turbani diametri hozir O'zbekistonda eng katta turbalardan bittasi 8,5 diametrlik. Buni mahsulot tan narxini kamaytirish uchun shu joyda o'zida
bazada yasab o'tib o'rnatyapmiz. Noyabr oyida tugatib, Chotqol daryosining to'g'onini yopsak, suvimiz Chotqol daryosining suvi buni ichidan o'tib, keyin asosiy bosqichga o'tamiz. To'g'on qurilishi keyingi yildan boshlanadigan pallada turibdi. Buni quvvat qancha? Buni quvvati 1200 metr kub sekund suvni o'tkaza oladi. Bu Chotqol GES'imiz ishga tushgandan keyin 76 megavat elektr energiya ishlab chiqariladi va 100 mingta aholini toza elektr energiya bilan ta'minlab berishi yo'lga qo'yiladi. Men bu katta loyihada ishtirok etayotganimdan juda ham xursandman. Bu yerda bir oddiy ishchi ishlayapmiz, lekin bizda ham o'zimizga yarasha ish sifatiga javobgarligimiz bor albatta. Shunga harakat qilib ishlayapmiz. Bu yerdan yetkazib beriladigan elektr energiyasi xalqimizni bir qalbida bir ko'tarinkilik, quvonch hissi uyg'otsa ajab emas. Katta bir loyihada xalqimizga foydasi tegayotgan bir ish joylarida ishlayotganimdan juda mamnunman. Yana bir ahamiyatli jihat, tarmoqda zamonaviy tendensiyalar asosida transformatsiya jarayonlariga start berilgach, bu qurilish xarajatlarini optimallashtirishga imkon berdi. Misol uchun 2020 yilda sohaga oid 16 ta qurilish normasi ishlab chiqilishi natijasida qurilish xarajatlari 25.6% yoki 72 milliard so'mga qisqardi. 2021 yilda bu yo'nalishdagi xarajatlar hajmi 104 milliard so'mgacha qisqarishi kutilmoqda. 2021-2030 yilga qadar O'zbek gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati tomonidan konsepsiya ishlab chiqarilgan bo'lib, hozirgi kunda mavjud gidroelektr stansiyalarimiz umumiy quvvati 2005 megavatni tashkil qilmoqda. 2030 yilga kelib, bu quvvatni 3.5 megavatga chiqarish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda O'zbek gidroenergiya aksiyadorlik jamiyatini energetika tizimidagi ulushi 12-13% ni tashkil qilmoqda. Bu ko'rsatkichni 2030 yilga kelib 23-24% ga ko'tarish rejalashtirilgan. Misol tariqasida To'palang daryosini yuqori qismida robot kishtut GES'larini qurish rejalashtirilgan. Qashqadaryo viloyatida joylashgan Hisorak suv omborining yuqori qismida kishtut, muzot, chappa suv gidroelektr stansiyalarining qurilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari yillik loyihalarimiz mana shu Piskom daryosida umumiy quvvati 140 megavatga teng bo'lgan Mulolo gidroelektr stansiyasini qurish rejalashtirilgan. Gidroelektr stansiyalarini qurish bu mamlakatimiz atmosferasiga zararli gazlarni chiqishini kamaytirish, tabiiy suv resurslaridan foydalanib, toza ekologik elektr energiya ishlab chiqarish, iqtisodiyotimizda o'sha sanoat korxonalaridagi bo'lgan elektr energiyaga ehtiyojni kamaytiramiz. Aholiga tabiiy ekologik toza elektr energiya yetkazib beramiz. Natijada respublikamizda tabiiy gaz, neft mahsulotlarini iqtisod qilinishiga olib keladi. E'tibor berilsa, O'zbekiston gidroenergetika tizimida yangi avlod elektr stansiyalari barpo bo'lmoqda. Dastlabki prognozlarga qaraganda, mana shunday zamonaviy loyihalar evaziga 2026 yilda tarmoqdagi gidroinshootlarning quvvati 1.7 baravarga oshadi. Bu sa'y-harakatlar albatta ekologik toza va arzon elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmlarini bir necha baravarga ko'payishiga yo'l ochadi.